Assalomu alaykum azizlar. Siz bilan avvalgi safar Rubin Sharmani "O'lsang kim yig'laydi" degan kitobini birinchi, ikkinchi mavzularini ko'rib chiqqandik. Keling, hozir shuni davom etib, keyingi mavzularini bir ko'rib chiqaylik. Ajoyib fikrlar, ajoyib mantiqiy fikrlarni topishimiz yoki topishingiz mumkin. Demak, uchinchi mavzu. Boshqa nuqtai nazarni izla. Bu voqea ko'plarga tanish. Bir kuni shifoxona palatasiga aravachada navbatdagi bemorni olib kelishadi. Boshqa bemor esa deraza yonidagi karavotda yotgan bo'ladi. Ular tanishib qolishadi. Deraza yonida yotgan bemor karavotida o'rindan qimirlay olmay yotgan do'stiga tashqi dunyoni chiroyli qilib tasvirlab beradi. U giyoh qarshi tarafda joylashgan istirohat bog'idagi daraxtlarning naqadar go'zalligini, yengil shabada ularning barglari raqsga tushishini hikoya qilar, yo'q esa yo'lovchilarini batafsil tasvirlardi. Vaqt o'taverdi. O'rindan tura olmaydigan bemor tashqi dunyo go'zalligini o'z ko'zi bilan ko'ra olmayotgandan qayg'uga tusha boshladi. Oxir-oqibat bemor hamxonasini yoqtirmay qoldi. Keyin esa undan nafratlana boshladi. Shunday kunlarning birida kechasi deraza yonida yotgan bemorni qattiq yo'taltirdi va nihoyat u nafas olmay qo'ydi. İkinci bemor hatto shifokorni chaqirishni ham o'ziga yetib ko'rmadi. Ertalab go'zal manzaralarni hamxonasiga tasvirlab beradigan bemorning vafot etganligi aniqlandi va mayitni karavoti bilan olib chiqib ketishdi. İkinci bemor o'zini deraza yoniga o'tkazishlarini iltimos qildi. Navbatchi hamshira uning karavotini deraza yoniga surib qo'ydi. Shunda tashqariga qaragan bemor qaltirab ketdi. Qarshisida baland g'ishtin devor bor edi xolos. Barcha chiroyli manzaralarni esa hamxona bemor o'ylab topgan, ya'ni do'stining qiyin damlariga ozgina quvonch bag'ishlashni istagan. Bu ishni u beg'araz amalga oshirgan. Men bu voqeani eslar ekanman, ro'y bergan voqeaga hamisha boshqa nuqtai nazardan qarayman. Og'ir sharoitlarda baxtliroq va to'laqonliroq hayot kechirish uchun doimo nuqtai nazarni o'zgartirish. Tez-tez o'zingdan so'rab turishing kerak. Bir qaraganda ahvol juda rasvo, lekin ehtimol uni boshqacharoq donishmandlik bilan va ma'rifatliroq qarash mumkindir. Insoniyat tarixidagi eng buyuk fiziklardan biri Stiven Hoking aytganidek, biz yashayotgan kichkinagina sayyora 100 millionlab galaktikalar doirasida joylashgan o'rtamiyona yulduz atrofida aylanadi. Mana sizga boshqacha nuqtai nazar. Uni qabul qiling va o'z g'am tashvishlaringizga e'tibor qarating. Nahotki ular shunchalar ulkan bo'lsa, muammolaringiz o'ta jiddiymi? To'siqlar esa siz tasavvur etgan kabi o'tib bo'lmas darajadami? Biz bu sayyorada yaqindan beri yashayapmiz. Aslini olganda bizning hayotimiz abadiyat osmonida chaqnagan bir uchqun xolos. Shunday ekan, aqlliroq bo'ling. Hayotdagi har lahzaning qadriga yeting. Albatta, nuqtai nazar juda ham muhim hisoblanadi. Doimo kim uchundir issiq tuyulgan havo yoki issiq tuyulgan suv, kim uchundir sovuq tuyulgan yoki tuyulishi mumkin. Xuddi yaxshilik, qandaydir yaxshilik kimgadir yomonlikdek ko'rinishi mumkin bo'lgandek, bu yerda ham shunga hayotiy misol qilib keltirilgan. Doimo buni hayotimizda biz ko'rishimiz mumkin. Yurganimizda ham, yaqin tanishlarimizda ham, o'zimizni misolimizda ham, o'zimizni hayotimizda ham bundan misollar keltirishimiz mumkin. Albatta, nuqtai nazarni o'zgartirish kerak. Barcha jarayonlardan imkon qadar yaxshilik izlashga harakat qilish kerak. Yaxshilik izlaylik. Ana shunda har bitta salbiy fikrlar ham, salbiy jarayonlar ham siz bilan bizga yaxshi fikrdek yoki yaxshi ijobiy jarayonlardek ta'sir qilishi mumkin. O'zingizni o'zingiz ishontira olishingiz juda ham muhim hisoblanadi. Agarda ma'lum bir fikrga o'zingizni o'zingiz ishontira olmasangiz, hech qachon o'zgalarni ishontira olmaysiz. Buni unutmang. Xo'p, demak, keyingisi. O'zingning foydang uchun o'zingga talabchan bo'l. Risoladagiday kechayotgan, anglangan hayotning shak-shubhasiz shartlaridan biri o'zini intizomga bo'ysundira bilish.
Bu sizge barcha zarur ishni bajarish imkoniyatini yaratadi. Qalbingizning tub-tubida buning kerakligini tushunasiz. Shu ishni qilgingiz kelmagan paytlari ham. O'zingizni intizomga bo'ysundira olmasangiz, oldingizga aniq maqsadlar qo'ya olmaysiz. Vaqtni samarali taqsimlay olmaysiz. Boshqalar bilan yaxshi muomalada bo'la olmaysiz. Hayotingizdagi qora kunlarini yengib o'tolmaysiz. Natijada sog'lig'ingiz haqida qayg'urmaysiz va o'zingizdagi optimizmni boy berasiz. Fikrimcha, o'zingizni intizomga bo'ysundira olish ko'nikmasini o'zingizning foydangiz uchun tarbiyalashingiz kerak. Chunki o'zingizga nisbatan talabchanlik haqidagi haqiqiy g'amxo'rlik zarur. Agar o'zingizga talabchanlik bilan qarasangiz, siz o'z shartlaringiz asosida mulohazaliroq, mazmunliroq umr kechira boshlaysiz. Ba'ayni irmoqda suzib ketayotgan quruq barg kabi tabiatning ayni damdagi injiqliklariga ixtiyorsiz bo'ysunib ketavermaysiz. Men bot-bot ta'kidlayman. O'zingizga qanchalik qattiqqo'llik bilan yondashsangiz, hayot sizga shunchalik yumshoqlik bilan yondashadi. Hayotingiz sifati oxir-oqibat sizning qarorlaringiz va nimalarni afzal ko'rishingiz bilan aniqlanadi. Bu siz tanlagan kasbda, o'qiyotgan kitoblaringizda, ertalab turadigan vaqtingizda, kunduzgi fikrlaringizda ko'rinadi. Agar iroda kuchini bosqichma-bosqich chiniqtirib borsangiz va hamisha to'g'ri qaror qabul qilishga harakat qilsangiz, vaziyatdan chiqib ketishning yengil yo'lini qidirmasdan o'z hayotingiz ustidan nazorat o'rnata olasiz. Muvaffaqiyatga erishgan odamlar hech qachon vaqtini vaziyatdan oson chiqib ketishga sarflashmaydi. Ularda qalb amriga quloq tutish va aql bilan ish yuritish jasorati yetarli. Aynan shu ko'nikmalar ularni buyuk odamlarga aylantiradi. Muvaffaqiyatga erishgan odamlar bu o'zida omadsizlar bajarishni yoqtirmaydigan ishlarini uddalash ko'nikmasini shakllantirgan odamlardir, deydi mutafakkir va esseist Gray. Darvoqe, u bularni albatta yoqtirishi shart emas, lekin iroda kuchi unda istaklar va afzal ko'rishlardan yuqori turadi. 19. asrda yashab o'tgan ingliz yozuvchisi Thomas Henry Gexley ham shunga o'xshash xulosaga kelgan. Aftidan har qanday ta'limning eng qimmatli natijasi bu senga yoqadimi yo'qmi, o'zing qilishing kerak bo'lgan ishni vaqtida amalga oshirishga o'zingni majburlash qobiliyatidir. Aristotel bu hikmatni boshqacharoq ifodalaydi. Biz hamma o'rganganlarimizni faqat ish jarayonida o'zlashtiramiz. Misol uchun, qurilishda ishlagan odam quruvchiga aylanadi. Arfa chalgan kishi arfachiga. Shu tarzda biz adolatli ish qilgan paytimizda adolatliga aylanamiz. O'zini boshqarish talab qiladigan xatti-harakatlardan o'zimizni idora qilishni o'rganamiz. Jasurlik ko'rsatganimizda esa mard odamga aylanamiz. Ajoyib fikrlar. Siz bilan biz doimo ma'lum bir burch va ma'lum bir majburiyatlarni bajarishimiz kerakligini bu yerda eslatib turiladi. Bu nimaga olib keladi? Albatta, ma'lum bir rejalar asosida hayotimizni tashkil etishimiz kerak. Ma'lum bir reja tuzib olsak, rejalar asosida ma'lum bir burch va majburiyatlarni bajarishimiz kerak bo'ladi. Eng avvalo o'zimizni oldimizda va rejalashtirilgan hayotimiz hammasi siz bilan biz rejalashtirmagan hayotimizga nisbatan samaraliroq bo'ladi. Ham o'zimiz uchun, ham oila, qarindoshlar, qo'ni-qo'shnilar, umuman butun jamiyat uchun samaraliroq kechishi bu yerda aytib o'tilgan. Shuning uchun burchlarga, majburiyatlarga biz imkon qadar majburiyatlarimizni bajargan holda munosabatda bo'lishimiz kerak, ya'ni bajarishimiz kerak. Oddiyroq qilib aytganda, shundagina siz bilan bizni hayotimiz, butun jamiyatni hayoti bir o'zgacharoq bo'ladi. Aristotelning fikri bu yerda juda ham ustun deb o'ylayman. Dastlab Aristoteldan misol qilib keltirilsa, maqsadga muvofiq bo'lardi, chunki dastlab yashab o'tgan bularga nisbatan marlik, jasurlik haqida gapirayotgan inson o'zi mar, jasur bo'lmasa, uni fikrlari hech qachon ishonchli chiqmaydi. To'g'rimi?
Qanday qilib o'zi mard jasur bo'lmasa uni fikrlari ishonchliroq chiqsin, buni tarixdan ham topib bera olmaysiz. Ana aynan mana shunday chiqqan hol bo'lsa yoki hozirgi davrdan ham topib bera olmaysiz. Yoki yaxshi quruvchini fikrlarini tinglasangiz haqiqatda ham o'ziz qurayotgan uyni yoki biror bir joyni ana shunday qurgingiz keladi. Chunki uni ishlarini siz ko'rgansiz. Yaxshi uy yoki yaxshi qurilish qilmagan ustalarni fikrini eshitib, ularni fikrlarini amalga oshirgingiz kelmaydi, to'g'rimi? Albatta shunday. Yana juda ham ko'plab fikrlarni olishimiz mumkin. Bir misol, Rossiyada o'tgan futbol bo'yicha jahon chempionatini yodga oling. Juda ham ko'p voqealar bilan yodimizda qoldi. Yapon muxlislari yodingizdami? Yapon muxlislari yodingizdami? Qarang, butun stadionni o'sha ma'lum bir keraksiz mahsulotlardan tozalab chiqib ketishayotgan, tabiatga bo'lgan munosabatlarini qarang. Vaholanki, ularni hech kim majbur qilmadi. Hech qanday majburlov choralari u yerda yo'q edi. Faqatgina insoniylik nuqtai nazaridan o'zlarini ana shunga qarzdor deb his qilishdi, ana shu jarayonga va butun stadionni tozalab, doimo tozalab chiqib ketayotganlarini biz ko'rdik. Bunday misollar juda ham ko'p, shuning uchun aytamiz, hayotimizda ma'lum bir burchlarga, ma'lum bir majburiyatlarga amal qilib, ularni bajarib yashasak, hayotimiz o'zimiz o'ylagandan ko'ra yaxshiroq bo'ladi. Endi burchlar, majburiyatlar ko'p, mana shu burch va majburiyatlarni o'zimizni oldimizga qo'ya olishimiz mumkin. Bugun yaxshi mavzularni gaplashdik deb o'ylayman. Keyingi safar yana nasib etsa davom ettiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.